Sakin, o'tira qol. Ehtiyot bo'l. Sekinroq haydarsiz, ha? Xo'p bo'ladi, xavotir olmang. Mayli, bajon, xayr. Qana Abbos aka, hayding qishloqqa. Xo'p, xo'p, ketdik, o'tiring. Bo'pti, Malika opa, yaxshi qoling. Mayli, yaxshi etib olinglar. Kimning kuchi bor uyoqlarga borib tentirashga? Shuni ayting. Mayli, mayli, kelib turinglar, opa. Xo'p, xo'p. Men hozir qizimdan berib olaman. Xo'p, mayli, opa. Ruxsora ham meni yozib qo'ydingiz-a? Yozdim, opa, yozdim. Lekin haligi gapga sira ham ishongim kelmayapti. Qaysi gap? Malak haqidagi gapmi? Eshitganimizdan beri o'zimizga kela olmayapmiz. Voy, haqiqatdan ham o'zimizga kela olmayapmiz. Axir, yaqindagina Malak, a? Ana Anis bilan uchrashib yurgandi-yu, a? Sharmandagi shahar keng degani mana shuda. Birinchi bo'lib Anis akaga osildi, bo'lmadi. Umidi erini berib qo'yadigan ahmoq emas. Keyinchi, Malakni eri ham uydan haydayman deb turgan ekan. Nima qilsin, qishloqqa kela olmaydi, singlisining ahvoli bu bo'lsa, shart o'lmasga yopishganda. Eng yaqin dugonasining eriga-ya. Eri buni ham bilib qolib, o'lmasni urib ketibdi. Ana sizga sharmandalik. Voy tovba, astag'firulloh. Voy palakat, o'ziga ursin. Yura qoling endi. Mayli, kelib turinglar, opa. Qildim, shuncha gap eshitdingmi, ya? Voy voy, ey. Kelin, tug'ish sizni sog'ligingizga umuman to'g'ri kelmaydi. Hayotingizni xavfga qo'yasiz. O'tgan safar ham aytgandim. Tug'ish bu siz uchun bilaman. O'lim. Bo'lmasa nega hayotingiz bilan o'ynashyapsiz? O'ynashmayapman. Shunchaki men bolamni dunyoga keltirmoqchiman, xolos. Lekin go'dakni taqdirini ham o'ylang. Yetim bo'lib qolishi mumkin axir. Yetim bo'lmaydi. Buvisi bor. Men turmush o'rtog'imni ortidan iz qolishini istayman. Qolaversa balki menga hech narsa qilmas. Axir mo'jiza bo'lishi ham mumkin-ku, to'g'rimi? Juda ham qaysar ekansiz. Biz shifokorlarni burchimiz bemorni hayotini saqlab qolish. Doktor, siz bola sog'lom tug'ilishi uchun va u tug'ilgunicha sog'lig'im pand bermasligi uchun nima qilishim kerakligini ayting. Shu gapda turib olgan doktor. Men uni ko'ndirishga rosa urindim. Lekin tug'aman deyapti. Nima qilay? Unda to'liq bizni nazoratimizda bo'lasiz. Sizni ham, bolani ham sog'ligi uchun biz mas'ulmiz. Xo'p. Hamshiraga bersangiz, hoziroq mana shu tekshiruvdan o'tkazadi. Borishingiz mumkin. Rahmat. Yaxshi qoling. Sizlar boraveringlar. Men hozir. Doktor. Bir narsa so'ramoqchi edim. Hozir tibbiyot juda ham rivojlangan. Nahotki onani ham, bolani ham hayotini saqlab qolishning iloji bo'lmasa. Avvalo hammasi Xudodan. Yaxshi niyat qilamiz. Ammo keliningizning holatida tug'ish juda ham xavfli. Chunki yuragi operatsiya qilinganiga 1 yil ham bo'lmadi. Hech bo'lmaganda 3-4 yil o'tgan bo'lganida, yurak quvvatga kirib olganida ham boshqa gap edi. Umid qilsa bo'ladi derdim. Doktor. Nima desangiz hammasiga tayyorman.
Fakat bola bilan birga onaning ham hayotini saqlab qoling. İltimos. Bu bizni burchimiz. Bu yoq endi 50 kelik. Qo'limizdan kelgan hamma chorani qilamiz. Rahmat. Nasiba, ha telefoning ana yerda qolib ketdi-yu. Boydan beri jiringlab quloqimni teshvardi. O'zi javob bera olmadingizmi, oyi? Bilsam ekan javob bersam. Men hech nima qilmaydi, gaplash. Voy, uchib qopdi. Ye? Anisa ekan, oyi? Anisa ekan. Anis? Voy, tezroq qaytarib qil. Biror zarur ishi bordir. Ishidan ortib shunchalik telefon qildi. Qani qilchi? Xo'p, xo'p. Alo? Anis. Assalomu alaykum aya. Va alaykum assalom. Yaxshi yuribsizlarmi? Umida ham yaxshimi? Yaxshi emas. Shifoxonada. Shifoxonada? Yana nima bo'ldi? Ajrashaman deganimga dori ichib. Voy. Ajrashasan? Nafasingni yel uchirsin. Bu nima deganing? Voy. Ajrashdik oyi. U meni hammamizni aldab yurgan ekan. Hech qanaqa bolasi tushmagan ekan. Nima? Homilador ham bo'lmagan ekan. Shurim. Yo'q, bolasini tushdi deb. Malaka ham tuhmat qilgan. Voy, peshonam qursin. Qanday kunlarga qoldik-a? Butun qishloqda nima degan odam bo'ldik endi. Voy, sharmanda. Mos qilmang, xabardor bo'ling dedim. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Voy. Oyi. Bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, chaman. Bo'ldi. Bo'ldi, uxlagin. Voy, chaman, senga nima bo'ldi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Uf. Voy, jonim. Na. چه یخلاده اه؟ بولده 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 قیرده قالده ملک اینه مگه بون چه یخلایده با اه؟ ایخس کلی اپده ده خلال می اپده خاضر کلیب قالر ملک هم ملک برار اشتابسم دیب یکر بیرگندر شو مدینه اوشو دکتر خانه گه چشمگنه دیده اولمست بارمسته شنده بولمست هم چه من؟ Uyda tinchgina o'tirsa, shu ishlar bo'lmasdi. Meni bolaman uni deb o'lmasdi. Boshqa opqamoni borasin. Shuncha dardimga shuni aralagan ekanmidi. Shuni otasi o'ldirdi bolamni. Nima yomonlik qilgan edi unga meni beosor bola. Shular bo'lmasa, o'lmas bo'lmagan bo'lardi. Sen esa o'shani bolasiga qarab o'tiribsan. Chaman, chaman. Bolam bechora o'lmasin, bola jonim, o'lmas. Bu dunyoga kelib hech narsa ko'rmay ketdinga bolam. Onang o'lsin bolam. Bolasi borligini ham bilmay ketgan bolam, bolam. Yuraklarimni tilkab bora ketding bolam. Bolam. O'lmasim. Thank you.
Yığılıp gelip korkutken iyi yetmegendi. Gepirme, cüreğimini yorma. Ne megep ozu? Mastı oradan korku yaptı. Aytaver, Malek'ni aybi yok iken. Mastura ne megem diyere de. Yenge, beni geçirin. Umide bile nor oldu, gepik iş onu. Sizden o kapak koydum. Umide'ni bolasını Malek şürmegen iken. Düşedigen bolanı ozu yok iken. Karay, kançalar bizni aldaptı noinsof gelin. Boş adamlar, siz Madinani o'ylab, juda siqilib yuruvdingiz. Men ham o'lgan ustiga tepgan qilib. Kechiring meni, yenge. Kechiring. Tavba qildim. Keliningizni bo'yda bo'lmagan ekanmi? Ayyo-da, yo'q. Malakning iske yomon ko'rsatish uchun tuhmat qilib, bolam bor edi, tushdi deb gapirganda yuzsiz. Voy tavba. Yenge jon, kechiring meni. Kechirdim deng. Nasiba, siz kechirim so'raydigan ish qilmadingiz. Sizni o'rningizda boshqa odam bo'lganda ham shu ishni qilgan bo'lardi. Tavba. Har qanday ona jim turmasdi. Tavba. Kechirim so'rab meni xijolat qilmang. Yenge, Malakka ham ayting, bizni kechirsin. O'zingni tilingga chechak toshganmi? A? O'zing so'ra. Beshora Malak, Madinadan xavotir olib telefon qilganida qopib beruvding-ku, esingdan chiqdimi? To'r mingdan bodringlar, kelib qoling. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Nech pul ekan pomidorlaringiz? Pomidorlarimiz 9000, 8000. To'rtaymi? Bodring. Ye, mazasi og'zingizda qoladi lekin. Nech pul sotyapsiz? Bodringlarimiz 4000. To'rtaymi? Baqlajoningizchi? Baqlajonlarimiz ham 4000. Bulg'ori nech pul? 8000. Opa, olingda shuncha so'raganingizdan keyin. Assalomu alaykum, boy aka, yaxshimisiz? Tuzingizmi? Bodringizdan 3 kilo torting. Bodringdan 3 kilo. Xo'p, bo'ladi-da. Yaxshi yuribsizmi? Kayfiyatlar qalay edi aka? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Alo. Umida, senmisan, gapir. Yaxshimisan? Yomonman. Juda ham yomonman. Bolang tushganidan beri mazang yo'q da seni. Ko'p dori ichdim, mazam yo'q. Ha, mazasi yo'q odam dori ichadi-da. Xudoyim shifo bersin. Mana aka, ovozingdan majoling yo'q o'xshaydi seni. Ruxsor. Anisa aka bilan ajrashib ham bo'ldik. Shunga mazam bo'lmagandi. Endi nima qilaman, Ruxsora? Voy, nimalar deyapsan? Nega ajrashasan? Gap ko'p. Yana Malakni debmi? Juda bo'lmag'ur xotin bo'ldi-da. Eriyam nima bola qaramaydimi? U yeridan ajrashgan. Nima? Malak yeridan ajrashibdimi? Voy tovba. Endi Anisakaga tegib bo'ladi, dugonajon. Ersiz qolibsan. Ir bermoq, javob bermoq. Aslo bunga yo'l qo'yma. Aka, mana 6 kilo qildim. 6 kiloga pul berasiz. Men sizga 6 kilo demadim-ku. Ha, aka, endi 6 kilo qildim. Insof qilib 1 kilo qo'shdim. Men seni odam deb qo'ng'iroq qilgandim. Ibori. Bering. Rahmat. Ha, sog' bo'ling. Alo, Umida? Alo, Umi. Qo'yib qo'ydimi? Ha, nima qilay men ham savdo qizigan paytda qo'ng'iroq qilding o'zing ham. Mayli, kechroq qilarman. Kelib qoling, olib qoling. Pomidorlar arzon narxda, keling. Keling, keling, opa. Keling, keling, olasizmi? Bodringlarimizni tamom og'zingizda qoladi, lekin keling. O'rningizdan turing, sud kelyapti. O'zbekiston Respublikasi Toshkent shahar Chilonzor tuman sudining hal qiluvchi qarori. Fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent shahrida yashovchi da'vogar
Ahmedov Anis Alisher o'g'li va javobgar Ahmedova Umida Shavkat qizining nikoh ajrimi haqidagi shartnomasi ko'rib chiqildi. 21-13-12-87 raqamli fuqarolik ishi yuritilib, quyidagilar aniqlandi. Nikoh qayd etilgan sanadan boshlab, ular er-xotin bo'lib bir xonadonda yashashgan. Oralarda farzand yo'q. Arizada ko'rsatilishicha, doimiy kelishmovchiliklar, oila buzilishi, javobgar tomonidan gapga kirmasligi, qaysarligi, sababsiz janjallar qilishi, noo'rin rashk qilish bahonasida yolg'on va nopok ishlar bilan shug'ullangani, ijodkorning ijodiy izlanishiga to'sqinlik qilishi, umuman oilaviy sharoit ijobiy bo'lmagani natijasida bir to'xtamga kelmaganligini ko'rib, da'vogar Ahmedovning javobgar Ahmedova bilan tuzilgan nikohdan ajrim qilish so'raldi. Sud majlisida roziliklari munosabati bilan tugatilganligi, oilani saqlab qolishning imkoni bo'lmaganligi sababli da'vo arizasi qanoatlantirilishi hamda javobgarning nikohga qadar bo'lgan qizlik familiyasiga qaytarish so'raldi. Sud qarori bilan Ahmedov Anis va Ahmedova Umidalarning nikoh shartnomalari bekor qilindi. Rohati jani. Hech ham joningga tegmaydi-ya shu muzqaymoq seni. Yo'q. Bilasan-u, muzqaymoq joni dilim. Juda ham yaxshi ko'raman. Xuddi shu savolni to'yimizdan keyin o'lmas ham bergandi. To'yimizdan keyin vaqt topdim deguncha tez-tez muzqaymoq yeganini olib chiqadigan bo'lgandi. Birinchi kun olib kelganda sizni muzqaymoqdan ham ko'proq yaxshi ko'radigan kunlar keldi degandim. Qanga sevingandik. Ha? Bunaqa tikilib o'tiraversiz, hozir sizni ham muzqaymog'ingizni yeb qo'yaman. Shunchalik yaxshi ko'rasanmi muzqaymoqni? Bilasiz-ku. Bir umr muzqaymoq bo'lishni orzu qilib o'tib ketsam kerak-a. Shu muzqaymoqchalik yaxshi ko'rmasang kerak-a meni. Maktab paytimizda qaytayotganimizda aytgandingiz-ku. Kun keladi. Meni muzqaymoqdan ham ko'proq yaxshi ko'rib qolasan deb. Qani o'sha ishonch? Ishonch yo'qolib o'rnini orzu. Keyin armon egallamasa deb o'tiribman. Xotirjam bo'ling. Sizni muzqaymoqdan ham ko'proq yaxshi ko'radigan kunlar keldi.
shunchalik sevamanki. Butun dunyoning muzqaymog'iga ham sizni alishmayman. Ana men nima deganidim? O'sha kun keladi deganmidim? Ha. Mana keldi. Seni har kuni muzqaymoq yishga olib kelaman. Har kuni muzqaymoq yeb turib menga sizni muzqaymoqdan ham ko'proq yaxshi ko'raman deb aytasan, xo'pmi? Xo'p. Alishaylik. Uni shunchalar sevardimki. Shuni ham o'ziga yaxshiroq bildira olmadim hatto. Bilasanmi dugonajon? Yaxshi ko'radigan insonlaringga har kuni yaxshi ko'rishingni aytib turishing kerak ekan. Keyin armon bo'lib qolmasligi uchun. Malak, yaxshi ko'rgan insonlarim ichida sen ham borsan. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Muzqaymoqdan ham ko'proq yaxshi ko'rasanmi? Yo'q. Muzqaymoq sendan shirinroq. Unda bor, yaramas. Ol, sovumasin. Xo'p bo'ladi-da. Olinglar, Sarvara. Aytgancha Barchin xola, men ishga kirdim. Endi kunduzlar ishlayman. Sarvara. Sen chamanga qarab tura olasan-a? Nega qara olmas ekanman? Shu siz ham o'zi bekor o'tiribman-ku. Rahmat. Barchin xola, oling. Kecha ham hech narsa yemadingiz. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz. Sarvari, sen ham katta-katta yegin, tuz totmayapsan. Endi sen faqat o'zingni emas, bolangni ham o'ylashing kerak. Ol. Ola qol. Oyi. Oling. Bir qoshiq bo'lsa ham yeng. Qanday yeyman? Qanaq qilib tomog'imdan ovqat o'tadi. Meni gulday bolam uvol bo'ldi. Alpomishday o'g'lim qurbon bo'ldi. Bu dunyoga kelib nima ko'rdi? Na ota mehrini bildi. Na aka ukasini. Na bolasini ko'rdi. Endigina ko'kragiga shamol tegayotgan edi. Endigina. Bolam. Onasini bo'zlatib ketgan bolam. Yolg'izim, o'lmasin. Barchin xola. Bo'ldi, o'zingizni qo'lga oling.
Siz yig'layversangiz, sarvari ham ezilib ketadi-ku. Xudo sabr bersin, bu ham bir sinov. Sinov desammi? Sinovmi shu? Madina doktorxonaga tushmaganida shunday bo'larmidi? Senlar o'ldirding uni. Senlarni deb bolam bechora o'lib ketdi. Oyi, oyi, qo'y. Madina doktorxonada bo'lmaganida o'lmas yerda bo'larmidi? Bo'lmasdi. O'larmidi? O'lmasdi. Bekorga yosh joni ketdi bolam. Senlarni kasringa yoshgina bolam o'lib ketdi.